Nobel mükafatı haqida eşitmegen adam bo'lmasa kerak. Nobel mükafatı dünyadaki barcha olimlar arzu qiladigan dünyadaki en nüfuzli mükafatdır. Bu mükafatını dinamit ixtirosi bilan mashhur bo'lgan kimyogar, muhandis, sanoatchi, yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, juda ham boy magnat Alfred Nobel'ning 1895-yilgi vasiyatiga muvofiq ta'sis etilgan. Xo'sh, Nobel mukofotini nechinchi yildan berila boshlagan? Birinchi marta bu sharafga kimlar sazovor bo'lgan? Mukofotning miqdori qancha? Va shunga o'xshash savollarga ushbu video davomida javob olasiz. Nobel mukofoti fizika, kimyo, tibbiyot, iqtisodiyot va tinchlik sohalarida eng ko'p yangilik yaratgan va insoniyat uchun xizmat qilgan olimlarga va tashkilotlarga beriladi. Bu mukofot sohalarga qarab turli tashkilot yoki muassasalar tomonidan topshiriladi. Fizika, kimyo va iqtisodiyot fanlari bo'yicha Shvetsiya Qirollik Akademiyasi, tibbiyot sohasi bo'yicha Karolinska instituti, tinchlik bo'yicha Nobel mukofotini esa Norvegiya Nobel qo'mitasi tomonidan topshiriladi. Bu mukofotning umumiy jamg'armasi 1 million 145 ming dollarni tashkil etadi. Nobel mukofoti birinchi marta 1901-yildan boshlab o'z munosib egalariga topshirila boshlagan. Nobel mukofotini birinchi bo'lib fizika sohasi bo'yicha hammamiz yaxshi biladigan rentgen nurlarini kashf qilgan Wilhelm Röntgen, kimyo fanlari bo'yicha o'z davrining mashhur kimyogar olimi Van Gogh, kimyoviy termodinamikaga qo'shgan hissalari uchun, adabiyot sohasi bo'yicha esa Lev Tolstoydek buyuk yozuvchi turganda qayoqdagi Sully Prudhoe loyiq ko'riladi. Bu esa ko'plab tortishuvlarga sabab bo'ladi. Tibbiyot sohasi bo'yicha esa antitana ishlab chiqargan va u orqali difteriya kasalligini davolashga muvaffaq bo'lgan Emil von Behring sazovor bo'ladi. Tinchlik bo'yicha Nobel mukofotini esa Qizil Xoch tashkiloti asoschilaridan biri Jan-Andre Dunant va Tinchlik Ligasi asoschilaridan biri bo'lgan Friedrich Bassingga beriladi. Shu paytga qadar 962 ta inson va 25 tashkilot bu mukofotni olishga muvaffaq bo'lgan. Eng ko'p Nobel mukofoti laureatlarini yetishtirib chiqargan universitet bu Cambridge universitetidir. Cambridge universiteti naq 121 ta Nobel mukofoti laureatlarini o'z ichiga jamlagan. Bizda hozircha shular. Video yoqqan bo'lsa like bosing, obuna bo'ling va albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Keyingi videolarda uchrashguncha.